Diqqat, shoshilinch xabar. Bugun 7-dekabr kuni barcha ogoh bo'lsin. 1 soat oldin ruxsat berildi. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat, bugun 7-dekabr kuni barcha xodimlar ishdan kamida 1 soat oldin chiqib ketish huquqiga ega bo'ladi. Shuning uchun uning davomiyligi kamida 1 soatga qisqartiriladi. Bu O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksining 221-moddasida nazarda tutilgan.